70 bosh boqilayotgan qo'ylarimizni inshaalloh ko'rsatyapmiz. Xayrli yigit. Yengerdirlaydi, rasxod. Rasxoddan kam bo'ladi. Pashta bir rasxod yo'q desam bo'laveradi. Eng arzon nech pul olgansiz, eng qimmat nech pul olgansiz shu yerda? Eng arzoni 4 million. Eng arzon 4 million. Eng balandini nech pul olgansiz? 8 million. 8 milliongacha. Hozir shu qo'ylarga bo'lsin, zo'r bo'lsin dedi-yu. Ha, qochgandan keyin qo'chqor ajratiladi. Qochgandan keyin qo'chqor. Ashi qo'chqorimiz qochiladi. Orasini. Nechta bo'ladingiz? Nechta sotdingiz? 3,5 milliondan. 70 ta hozir. Xayrli aka, bu juda katta-ku aka. Hozir baylanganmi bu? Ha, bo'ylab qo'yilgan bu qanjiq ekan. Inshaalloh mana. Xudo xolasa, doni ham o'ta chiroyli, go'zal mana. Qo'ylarim yesor maza qiladi, xudo xolasa. Xayrli aka. 5 larda chiqadi. Assalomu alaykum, qadrli aka-ukalar. Qo'y ishqi bozori va kanalimizga ashaddiy obunachilar. Aka-ukalar, sizlar uchun mana 40 gradusli issiqda ham xudo xolasa, erinmaysizlar uchun bir kontent qilyapmiz, xudo xolasa. Ayting akalar, bir boshqacha joyga kelib qoldim. Ko'rsating akalar, tabiat qo'ylarida xudo xolasa, toza havo, shabboda mana. Inshaalloh boqilayotgan 70 bosh qo'ylarimizni chiroyli obzor qilib beramiz, xudo xolasa. Haqiqiy cho'ponlarga o'xshab mana sehrli hayot ko'tara olib, xudo xolasa mana yana kamera ortida biz akalar xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib turasizlar, inshaalloh like bostirsalang. Havas qilganlar mashallah deb qo'yasizlar. Qishloq sharoitini kuzatib borasizlar. Videomizni boshlanish qismiga yo'llarimizda bir sharoitlarda xudo xolasa qo'shib ketamiz inshaalloh. Akalar faqat sizlardan bitta like patisha qilib turasizlar. Assalomu alaykum, xayrli aka. Yaxshimisiz? Ishlar bilan charchamang. Obunachimni xayrli akamizni xudo xolasa iltimos qilib, obunachilarimiz uchun bir ko'rsataylik, o'ylashaylik, maza qilishsin. O'zlari bir kelishganda bo'lsin, bir dam olsin, bir yer dam olsin dedi xudo xolasa akalar. Xo'p dedilar, mana 70 bosh boqilayotgan qo'ylarimizni inshaalloh ko'rsatyapmiz. Xayrli aka 70 ta qo'y boqyapman deysiz aka. Hop, hammasi sog'lik. Sog'lik. Ichida shu bitta qo'shqorimiz bor ko'rib turganmiz akalar. Ularni qachondan bir boqasiz xayrli aka? 2 yildan beri boqamiz. 2 yildan bir boqiladi, ha? Bulardan shu bola olib, pul ko'paytirib, xudo xolasa ekan o'sha salqingina shabboda bir joyda maza qilib, mana tarvuzlar so'yib xayrli aka bir yeb, ovnashda maza qilib inshaalloh asabda dam oladigan joyga. Qo'ylarimiz agar ko'rib turibsizlar, xudo xolasa hozir bir ma'lumotlar beramiz, boq haqida xudo xolasa hamma yo'qni tushuntiramiz. Bular nechdan xayrli aka? Shu kuniki 4 ikkita 4 cha. Ularni qayerdan olgansiz? Qachondan 2 yillar boqaman dedi. Qayerdan olingan bu qo'ylar? Hozir shu bozorda terilgan shu oddiy hisor qo'ylar ekan, xudo xolasa. Qo'ylarni ko'rib turibsizlar ekan mana. Qo'ylar Qirg'iziston, Tojikiston aralash hozir, ha? Qirg'iziston, Tojikiston aralash. Ularga hozir tog' mana bir dala sharoitida qanday vitamin qilasiz? Vitamin ularni 6 oyda bir emlash shekar bor. 6 oyda bir emlashib bo'ladi, ha? Keyin 1 oyda turur. Yo'taladimi? Qo'y yo'taladimi? Tabiat juda toza havo ekan. Albin sirlari ko'p. Albin sirlari. Mana obunachi ko'rib turibsiz. Endi siz masalan, uy qishloq sharoitida o'zingiz masalan qo'y boqqansiz uy sharoitida ham. Shunaqa ovundan. Uyda boqqan yaxshimi yoki shunaqa keng adirlikda boqqan yaxshimi? Nima deysiz? Keng adirlikda rasxod. Rasxoddan kam bo'ladi. Pashta bir rasxod yo'q desam bo'laveradi. Bo'ladi. Qo'ydan kelib holatni ko'rib turibsiz. Ash birinchidan qo'y ketyapti, sari. Ana shu Qirg'iziston ash qo'y. Ana shu nech pul olingan sir bo'lmasa? Shu to'rni ona bola keladi. Mana shu ona bola bolasi bormi yonida? Ha, yonidagi bolasi 14 million keldi. 14 million olgan. Mana yonidagi onasi 4 kishi onasi. Bu onasi. O'yindan keyin qo'ylardi. Bolasi qo'l tishadi. Xudo xolasa, havas qilganlar bitta like bostirasiz. Akalar ko'ringlar qo'yni. Bitta xudo xolasa tabiat kursari like bostirasizlar. Aka bayda hozir suv sharoit qanaqa suv sharoiti? Suv endi yaxshi. Yaxshimi? O'rta. Motordan tortadi, ha? Yo'q, motosdan. Nasosdan chiqaziladi akalar. Xudo xolasa ko'rib turibsiz joylarda. Bu yoqda shu dehqonchilik yana joylar bor, ekinlar bor, ha? Bayda qachondan beri joylashgansiz, qachondan beri bayda hozir qo'y boqib biznes qilasiz? 15 yil bo'ldi. 15 yildan beri, 15 yildan beri biznes qilingan. Akalar ko'ringlar, xudo xolasa qo'ylarni lekin mollar bormi? Ha, mol bor. Mol qo'y, ha? Ha, vaqt turadi. Bitta 3 ta boqib turgan akalar, asosan qo'y ekan. Lekin qo'ylarimiz akalar ko'rib turibsiz. Qo'chqorlar yemlayapsiz hech? Yo'q, qo'chqor. Faqat sog'liq, ha? Faqat sog'liq. Endi bu dala sharoitiga sog'liq yaxshi ko'paygan, ha? Mana shu yaxshi. Pullar akalar yig'ilib turadi, shunaqa. Mana obunachi pullar yig'ilib turadi, xudo xolasa. O'zidan ko'payadi. O'zidan ko'payadi. Lekin qo'y deylikni olgan ekansiz, ha? Hammasi o'sha o'zi to'laydigan akalar sizga sog'liqlarni olishgan ekan, xudo xolasa. Sifatli qo'y bo'lsa baribir sotayotganda ham pul bo'ladi. Pul bo'ladi. Eng arzon nech pul olgansiz, eng qimmat nech pul olgansiz shu yerda? Eng arzoni 4 million. Eng arzon 4 million. Eng balandini nech pul olgansiz? 8 million. 8 milliongacha. Hozir shu qo'ylarning ichida o'zingizga eng yoqqani qaysi qo'y? Endi hali inson bari o'ziga yoqtirgan narsa bo'ladi-ku. Bir yaxshi ko'rib bir boqadi. O'sha qo'y qaysi? Ko'p endi buni ichida. Ha, ko'p, ha. Lekin menga yoqqani shu o'rtada yaxshi sari bo'ldi. Mana bola 4 million oldim degan. Ana shu bilan juda zo'r qo'y ekan. Ko'rib turibsiz bular. Bu hozir qochganmi? Xayrli. Ha, bir 80% qochdi hisobda. 80% qochgan. Qaranglar, agar tug'ish yaqin bo'lsa ajratib qo'yasiz, ularda bo'ladi, ha? Yo'q, yo'q. Tuqqan ajrat. Hammasi bir poda bo'lib ajra yuraveradi, Ha, ya'ni tuqqan ajrat. O'yindan ajraydi.
Hozir qisqa chiqib qo'yganlarini keyin alohida turib yana qochirasizmi ularni? Yo'q, qo'chqor ichida yuradi. Qo'chqor pastdan yuradi. Ha, hozir bu podani ichida qochgan o'zi tug'ilgandan keyin ajratiladi. Qochmay qo'yganlar bo'lsa yana podani ichida qochib yuraveradi. Bir yilda nechta bola olasiz bo'lmasın? Qo'ygan masalan, ba'zida bir yilda bitta bola olgan, bir yilda ikkita bola olgan ba'zilar. Yo'q, bir yilda bitta. Bitta? Maksimalda bitta. Ikkita endi juda olib bo'lib qoladi. Ikkita hech nima qo'ygan. Rasman ikkita. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin dedi. Ha, qochgandan keyin qo'chqor ajratiladi. Qochgandan keyin qo'chqor, lashq qo'chqorimiz qochiladi, masalan. Nechta bola olingan qo'chqordan? Yo'q, bu qo'chqor yangi qo'shildi. Ha, bu yangi. Ha, har safar nasl Ha, almashtiradi. nasl almashtiriladi. Bu hozir Qirg'iziston qo'chqorimi? Ha, bu qirg'iz qo'chqor bo'lishi kerak. Qirg'iziston qo'chqor. Akalar, xudo xolasa ko'rib turibsa, sizga qaysi qo'y? Tojikistonni qo'yasizmi, Qirg'izistonnimi? Ayirmaga? Tojikiston. Tojikiston yaxshi. Zotga akalar, endi ba'zilari Qirg'izistonga qiziqadi, kimdir Tojikistonga. O'sha aytishadi-yu. Kimgadir yoqarli olar, kim atirgul shaydos deydi. Aka-ukalar, xudo xolasa o'sha joylarimizni ko'rib turibsa, endi o'zini adini qo'yxonalar, qo'ralari bor. Proseslar uchun bir tabiat qo'ynida xudo xolasa maysazordan haydab ko'rsatyapmiz aka-ukalar. Bularga hozir qanaqa yem beryapman deysiz? Beda parsi yeydi. Beda parsi. Qo'lib kelgandan keyin bir mahal yeydi. Silos. Shu. Silos, ha? Shu o'zi donli silos bo'ladi, yem o'rnini bosadi. Tuqqandan keyin endi yem kuchaytiriladi, kevak. Qo'ygandan keyin bug'doy. ana bu narsa ko'rib turibsiz, Tuqqandan keyin yem kuchaytiriladi. har 6 oyda o'zi veterinarlardan chiqib, taxmin qilib, 2 oydaligisi bor, 6 oydaligisi bor. Mana aka-ukalar, o'zi ko'rib turibsiz, hozir. Hozir 2 yildan beri bola olyapsiz bulardan, ha? Ha, 2 yildan beri. Oldin ham bo'lgan, kamroq. Endi qiziqish sal. Endi bularni qachonga bir yangilaysiz? Bu soatda endi masalan o'ylab qarab olib kelish 8 kishi bo'ladi-yu. Yo'q, shu 8 kishiga yaqin avnasinada. Qo'y nechtaga tug'adi? Kishi zo'r, yaxshi beradigan o'sha 4 tagacha bolani zo'r beradi. Bola 4 taga. Undan keyin men o'ylayman-da, bola maydalashadimi yo sifatini bilmadimi yo uni aloqasi yo'qmi? Ustida farq bo'lsa kerak. Ustida farq bo'ladi aka. 4 ta bola normal, ya. Ya'ni zo'r boqadi. 3 ta bitta, 4 ta ikkita, 6 ta 3 ta, 8 ta 4 ta. Ya'ni 8 gacha bolani olasizlar, keyin undan keyin go'shtini acha o'ylab chiqadi, shuni. Undan keyin akalar naslni yana yangilatib, qo'chqor sog'lig'ida davolasa, yaxshi-yaxshilarni shuni tozasini olib, yana nasl ko'paytirishda davolasa. Buni bolalarni har yili sotasiz? Ha, qo'chqor sotiladi, sog'liq qoladi. Necha pullik qo'y sotasiz bir yilga? Daromadingiz qanaqa qo'ydan? Endi boshqa bizneslaringiz ham bor. Qo'ydan, endi qo'ydan daromadingiz qanaqa? Mash bola sotiladi. Bola sotadi asosan. O'rtacha necha puldan sotdingiz? 3,5 million. 3,5 milliondan. 70 dan hozir? Yo'q, 60 dan hisoblasak ha, 50 ta shunaqa atrofda. 50 dan aka 3,5 milliondan hisoblanglar. Mana onalari yana bu yildan keyin qochib yana bolani olasizlar. Bu biznes. Shunda boshqa bizneslar bor. Bu aka-ukalar qo'yga qiziqqan aka-ukalar xudo xolasa bu biznesni ham yo'lga qo'yib qo'ysalar, xudo xolasa. Qo'y faqat baraka deydi. Ha, shunaqa. Ota-bobolarimiz yoshligida boqib kelishgan mana shu sehrli tayoq. O'sha mana ovnashlar, cho'pon akamiz bilishadi. Xullas ovnashlar xudo xolasa, lekin manzaralariga gap yoshlik va taraflarimizni bitta ko'rsatib qo'ysangiz. Mayli qishda ob-havo qanaqa bo'ladi, sovuqmi? Qishda qo'ramiz bor. Qo'yani o'raladi. Ha, olib tushib ketiladi. Agar salafalla qilib, bu yo'lda olib tushib ketadimi? Ha. Mayda turmaydi qishda. Yo'q, qishda tushib ketiladi. Hayro'laga bayda hozir bir chiya borilar, bir tulkilar bormi endi? Yo'q, it. Yo'q itlar. Qo'yga bir hujumni yo'q-a? Itimiz bor. Ha, itlar bor. Qo'riqchilar bor. Qo'riqchilar bor. O'z birga yuradi bizlardan akalar. Bu tayyorni foydasicha katta deymiz akalar. O'sha qishda o'zlari yopiq joy yopib deganlar shunda. Bayda yoz ichida turadi. Kuzgacha turadi. Kuzgacha turadi. O'sha qishda. Qishdan keyin havosi sovuq bo'ladi. Hozirgi holatda masalan salqin ekan bayda. O'zimiz bir zid joylarga bir mahallalarga qaraganda akalar sovuq ekancha, chunki shabada joylar. Bayda hozir nomi nima deydi? Oqtepa. Oqtepa. Obunancha ko'ringlar. Mana bu taraflari ham shabada esib turibdi. Bayda bir tepa lavash yetadi. Ko'ringlar akalar. Yana qanaqa ma'lumotlar bor? Akang qo'y haqida bir. Biz mana shu boqamiz. Bizga ko'proq doktorimiz bor, o'zi aslan o'sha muddat kelganda o'zi vaksinasini o'zi kelib qaraydi. Bunga hozir yana qo'shiq planingiz bormi, yana ko'paytirish? Yo'q, mana 70 maksimal. Maksimal shu 70 ta. Ya'ni 70 ta qo'yimiz hammasi. Hozir bir 4 million so'mdan 12 million so'mgacha dedingizmi? 8 million. 8 million so'mgacha qo'y bor ekan aka, ko'ringlar. Qo'shqorimiz necha bo'lgan shu necha qo'shqor? Qo'shqorimiz 10 millionga. 10 millionga olingan. Bu hozir birinchi bo'lgan olasiz bundan, ha? Birinchi bo'lgan oladi. Hali pozitiv hozirlashlar. Qiziqqan aka-ukalarimiz bor. Ish qo'zib qolsa sotaveramizmi? Yo'q. Sotilmaydi. Ana aka-ukalar endi bu boqilaydigan narsa o'zlari ish qo'zib olganlar. Xudo xolasa bir yana xonadan vaqt o'tkazib yana video olamiz, o'zgarishlarni ko'rasizda. Xudo xolasa. Allohga o'ylarimizni ko'rib turibsiz. Bitta tasavvur qiling. Hozir shu 6 kishi hozir ayollarga. Ha, ular 6 kishi. Ko'pa 2-4 aka bo'yindan. Endi bo'lsa bir 3-4 ta 6 kishi bo'ladi aka, aksariyat 2-4 ta mana. Bular ko'ribsiz. Ayollarga bular yungini olasizmi, olmaysizmi? Olinadi. Olinadi, albatta. Lekin men 70% o'zi to'lagan-da. Ha, ko'p o'zi to'laydi. Ko'p o'zi to'lagan akalar, lekin shundan shu mashinaga agregat qildirib olinadi.
Xudo xolasa sariqlardan mana qoladilar, hammasi bor ekan. Hozir mana shu bo'g'azga qolasi bormi onda? Yana katta ekan. Yo'q, bolasi bor. Qolasi bor, bular. Mana obunachilar qo'ylar ko'ringlar. Xudo xolasa hamma tela bitta mashallah qo'yadilar. Sariqlar lekin bitta qolgan ekan, sariqlar. Hozir shu sariqlar necha atrof bo'ladi? Taxminan bozor. Yaqin oling-a. Mana shu necha bo'lgan birinchidan mana. Shu ona bola ikkalasi boyaga. Ha, ona bola ikkalasi o'tirmaydi, to'g'ri? Orqadagi mana bular sariqlar. Yo'q, o'zimiz O'zimizga qo'ylaymiz. Yana ko'rib turibsan, holatni qo'ylarimiz holatini. Aka-ukalar bir sizlarga ham tavsiya qilaman, shunaqa bir joylarga chiqib dam olib turishlaringni, xudo xolasa bir asrda tinchlanib, mazza qilgansizlar akalar. Ko'ringlar. Xayrullo aka, bayga bir kunda necha mahal chiqasiz? Bir haftadan yoki bir kundami? Aslan odam bo'ladi. Aslan odam bo'ladi. O'zingiz ham orada kelib aylanib chiqib turasiz. Mana obunachilar xudo xolasa tabiat sharoitini ko'rdilar inshaalloh. Qo'yatni ko'zlayman. Turishlarni olib ketib o'tirib, yo'lgacha pauza qilib olib ketib, sharoit tabiat ko'rsatib ketamiz xudo xolasa. Keraklar etilgan. Mana obunachilar xudo xolasa. Shu o'g'irlarga suv quyib beriladi, shu deyishadi. Yemlarni ham ko'rsatib o'tib ketasiz, hech kelmay. Ya'ni odamga kelib yeydigan yemlar bor. Ertalab tekshirishadi yeydiga. Ertalab yeyilib keyin kechqurun yeyilib ketgan. Ha bitta yotadi shu bilan. Ha bitta yoting, yana ko'rib turibsiz ekan. Xudo xolasa mazza joylarga ko'ringlar, mana bu. Odamlar bizlar bor. Ko'ringlar. Yo'q shafqat bor, hammasi bor ekan. Odamimizni ham ko'rib turibsizlar, odamchilar xudo xolasa. Tabiat qo'ynida baribir bir hayot boshqacha bo'ladi. Mana hozir qo'yxonamizga kirdi qo'ylar, hozir bir yemlarni ko'rsatamiz. Mana aka-ukalar, urg'och edi. Mana. Nargisi erkak. Bu hozir bir yesagisi bir itlardan yeyorsa kerak o'sha. Ha, bunaqasi. Men erkak edim. Buni qanchadan bir boqasiz bu itni? 2 yildan bir boqasiz. 2 yildan boqiladi. Necha yosh hozir bu? 6 yosh bo'lsa kerak. 6 yosh atrofida bo'lsa kerak, lekin akalar tishisi bilmadim, juda katta it ekan, rangi bir boshqacha. Kechqurun bu yesa bo'ladimi? Ha, kechqurunga qo'yadi. Kechqurunga haligi bir yovvoyi itlar, bir kemasligi uchun qo'yiladi, himoyalaydi akalar. Bunda nechta bor bunda? Ikkita bor. Bu ulg'otsa erkak. Narigi erkak, buni qo'rg'och. Obunachilar o'sha ikkovi qo'riqlaydi. Endi avvalo akalar xudo saqlaydi, xudo xolasa. Endi bir himoyalaydi qo'ylarni. Obunachilar xudo xolasa tabiat qo'yini ko'rib turibsiz inshaalloh. Havasinglar shu bitta like bosib ko'rasizlar. Nari shiringni ko'rsatib qo'yamiz hozir. Bay akalar, buni hidiga mazza qo'rasiz, ko'ringlar mana buni. Mashalloh mana. Xudo xolasa, donim o'ta chiroyli, go'zal mana. Qo'ylarim yesa mazza qiladi, xudo xolasa. Xayrullo aka, necha pul yetib keldingiz buni? Yo'l kirasi bilan birga? 650 so'm. 650 so'm yetib keldi aka. Buni suv yopmabsiz, yashib edimi? Yo'q, o'zi kechagina bosildi. Endi bir kun turib, bir kun 24 soat o'tgandan keyin yopish kerak deydi-da. Mana obunachilarning holati o'ta chiroyli ekan, xudo xolasa. Shundan qo'ylarimiz yeb, semirib bir o'sib, xudo xolasa, shuni ustida boqilmoqda akalar. Mana. Bayda hozir necha mashina bor? bir mashina. Bir mashina yetgan-a? 2 ga bo'lib, yarmi ichkariga, yarmi tashqariga. Yarmi ichkariga, yarmi tashqariga tushgan ekan. Hurmatli obunachi, mana qo'yxonamizga yetib keldik, xudo xolasa. Xayrullo aka, mana qo'ylarimizni ham olib kelib oldik aka. Hozir mana bu silos aytganmiz, mana donli silos bu. Mana ko'klar silos holatini ko'rib turibsizlar, donli. Uni necha pul oldingiz silos? Shu yerga yo'l kirasiga yetib kelishi 650 dan. Yo'l kirasi bilan 650 dan, mana ko'klar. Hozir hamma qo'y yetadimi? O'g'riga? Ha, bemalol yetadi. Yo'q, o'zi aslida qonun to'q kiradi-ku. Almashgan hisobiga, misol o'zini urmaydi mana. Ashakka shu qorni sal ko'rmagan o'zi anaqasi. Hali bu qo'ylar o'ziga yetadi ham, to'yguncha yeydi bu. Ha, to'yguncha yeydi. Bu kuncha yemaydi aka. O'zi me'yorli yeydi. Keyin shu almashib, cheriklari ham yeydi. Qo'yxonamiz necha metr? 9 metr. 9 metr. Aka o'sha qishloq sharoitida mana paxsa deydi, paxsa. Ha, paxsa. Urilgan. Lekin havo haqida salqin sovuq ekan aka. Mana bunga bitta like bosib qo'yasiz, ko'ringlar. Mana. Ko'stikan deydi. Bu yo'lda o'sha zaxirasi o'slarimiz, ha, zaxira. Chiqarganlardan. Hozir achigan bir holat bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Achimgan aka, ko'ringlar. Ustini endi yangi bosilgan. Tugagan. Oldin o'tganligingiz tugadi, bu yangi bosildi. Yangi bosildi. Hozir baydan necha soat turadi deydi hozir? Pastda o'sha 8 da kiradi, ertadan kechki payt 5 da chiqadi. 5 da shundan chiqib ketadi. Ha. Mana aka ko'rib, hozir bir mahal yeydi bu siro'sda. Bir mahal. O'zi tashqarida o'tlayib qo'yadi. Ha, tuyib kirib, qo'shimchasi. Qo'shimchasiga akalar o'ziga yetadi, bir me'yorda yeydi. Hali ochiq qanday qilib bo'kib qo'yincha emas. O'ziga me'yorni yashib qo'yadi, ko'ringlar. U juda uzun yashib qo'ydi. Mana oqlashdan olasa ko'rib turibsizlar. Tepalar yo'sha o'tin bosilgan, yomg'ir o'tkazmaydi, salafan qilingan akalar. Xudo xolasa. Sharoit ko'rib turibsiz o'zlari mana. Qo'ylarimiz ham shu shinam joyda turib salqingina, havo degancha salqin ekan. Akalar qo'y ham haligi bir tashqariga, ichkariga chiqib bir yayrab almash akalar havo almashib kirib ketadi. Ichkaridagi joy hozir agar bir havo salqin bo'lsa tashqariga chiqadi, aylanib suv ichib, tabiat qo'yini bir tomosha qilib yana kirib ketadi joyiga. Ko'ringlar akalar.
Yomg'irda ham shu ichkari zo'r ekan. Yomg'irda kirib olgan ekan, tashqarida bir tashqarida toza havoda ham o'tiradi, ichkarida ham o'tiradi. Joylar lekin juda zo'r o'ylangan ekan. Narigi qo'rinchi itimiz, ikkinchi itimiz bu kattaroq ekan o'zi. Ko'ring aka-ukalar. Xudo xolasa. Mana. Yomonman. Yomg'ir ko'ringlar. Akalar mana shu ikki bit qo'riqlaydi. Bo'rni ham g'ajiydi, bular. Bo'rni ham g'ajiman deganlardan kelar. Endi videoni yakunlaymiz. Obunachlar xudo xolasa hammalarga rahmat. Like bosib qo'llab turasizlar. Kanalga obuna bo'lishingizni chiqarmaysizlar akalar. Kelasi yangi videolar ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar uchun xudo xolasa shunaqa bir antiqa joylarda inshaalloh izlanib kontent qilamiz. Hammalarga rahmat.